Всем привет, это я, Junior Садиков. Бугу маслага iPhone да, ёки iPad да, Instagram плюс чуршу ойтаман. Жудеям осон, муну шлачлар илеям жудеям осон. Кана кетти. Этамо кару ия. Мана взада iPhone, iPhone 6 плюс. Мана взада оза Instagram бор. Instagram плюс чурамыз. Бұтта айфонды турта қачай Instagram плюс чурса болады. Мана бізада отды. Сафарға екрамыз, сафарға сайт өзгенде екрамыз. Trackboxapp.com мана. Сайт екрамыз. Сізді үшін яна осын бұл үшін шу видеоны тәгіда, дескрипшінда сайтты линкіні қолдырама. Бұл линктен кіріп топорышларыңам жұда осын болады. Мана бізада install now түгімасы шықты. Install now-ға босамыз. Bundan keyin bizaga mana razreshit so'raydi. Okey qilamiz, razreshitga bosamiz. Mana ustanovit. Ustanovitga bosganimizdan keyin telefonni kodini so'raydi. Telefonni kodini yozamiz. Bundan keyin pastana ustanovit keladi. Ustanovitga bosamiz, bu yerda gatova keladi. Bo'ldi, gatovaga bosamiz. Mana bo'ldi. Bu endi tushirildi iPhone'da mana. Trackbox. Buna kiramiz. Home Apps Info. Bizaga kerakli bo'lim Apps. Apps o'tamiz. Bizaga reklama keladi. Reklama 2-3 soniyadan keyin tepada bir X ham keladi. Unga bossanglar reklama o'chadi. Reklamaga bossanglar boshqa saytga kirib ketishi mumkin. Shuning uchun reklamaga bosmaymiz bizlar. Mana. Twicket Apps. Buna kiramiz. Bu yerda mana Instagram Rocket, YouTube Plus, shunaqa o'xshagan narsalar ko'p, mana Facebook ham Pluslari bor. Bu yerdan xohlaganlaringni ustanovka qila olishlaring juda ham oson. Xohlagan narsani ustanovka qilsanglar bo'ladi. Mana daje TikTok Plus ham bor ekan. Men birinchi marta ko'raman bularni. Lekin menga kerakligisi Instagram Plus. Mana Instagram Plus, bu yerda keladi Insta. Instaga bosganimizdagi 1 minutda sal kutamiz. Undan keyin mana keladi o'zbekga yuklar. Endi sizlar telefonlaring ruscha bo'lishi mumkin, ustanovit keladi. Men turcha qo'ydim. Mana yuklar. Yuklarga bosdim. Undan keyin mana bu yerga keladi o'zi. Qarangsa, buni ustiga bitta bosib qo'yamiz. Bu ustanovka qiladi. Degan plus tushdi. Bugun tushirishdan oldin videoni kesdim. Sizlarga ancha vaqt olishi mumkin, menga ham ancha vaqt oldi. Shuning uchun videoni kesdim. Instagram plusga kirishdan oldin nastroykaga kiramiz. Mana. Osobnaya kiramiz. Undan keyin faqat profil, mana bu oxiridagi profilga kiramiz. Profilga kirganimizdan keyin mana bu yerda ikkinchisi Trackbox kamasida ikkinchisiga kiramiz. Mana bu yerga hozir buni okey qildim, ammo u delete programma menyuga Trust keladi. Inglizchasi Trust, bilmadim ruschaga nima yoziladi, esimda yo'q. Trustga borib bosib OK qilamiz. OK qilgandan keyin Instagram plusga kiramiz. Instagram plusga kiramiz. Mana Instagram plusga kiramiz. Instagram plusga kirgan vaqtimiz ham reklama kelishi mumkin. Reklamaga endi bilasizlar, X'ni bosamiz. Mana hozir bunga profilimni ochaman. Mana man Instagram plus o'zimni profilimni ochaman. Narsalarni yuklab olish ham ozroq vaqt oladi. Mana manga olishdi narsalarni. Misolman mana bu nima kiraman. Rasmiyan. Mana pastda skachat belgisi turadi. Yana repost qilib olsa ham bo'ladi, yonida turibdi ham. Mana bu skachatga bossam o'zi razmeri keladi. 480 ga 480 skachat qilamizmi yo 1080 ga 1080mi? Menga 1080 ga 1080 skachat qilishim kerak. Mana birinchi kamera roll turibdi. Kamera rollga bossamiz. Mana seving, razreshit. Okey. Birincisi de X veriyordu, ikincisi de OK kıladı. Bana.
концерт. Окей? Okay? Вы Инстаграм плюс.